Keyingi yillarda Davlat test markazi tomonidan abituriyentlarga qulaylik yaratish uchun yangiliklar joriy qilinmoqda va holanki avvallari bu borada ko'plab muammo va e'tirozli holatlar bo'lgan. 2021-2022 o'quv yilida abituriyentlar uchun qanday o'zgarish bo'lishi kutilmoqda? Muxbirimiz Davlat test markazi mutaxassislariga murojaat qildi. Abituriyentlar uchun yaxshi yangilik. Endilikda ta'lim yo'nalishlarini tanlashda cheklov bekor qilinishi mumkin. Ya'ni 2021-2022 o'quv yili qabulida yoshlar test sinovi topshirgan fanlar majmui mos keladigan xohlagan ta'lim yo'nalishlarini tanlashi mumkin bo'ladi. Albatta, bu hali taklif. Yangilikdan ko'zlangan maqsad o'g'il-qizlarni o'qishga kirish imkoniyatini kengaytirish. Bu holat esa ularning bitta yo'nalishga o'qishga kira olmagan taqdirda, ya'ni ball yetmagan taqdirda keyingisiga kirish, o'qishga qabul qilinish imkoniyatini kengaytirishi mumkin. 2012-yil Samarqand davlat tibbiyot institutiga oliy o'qishga kirgan bo'lsam, vaqtda faqatgina bitta yo'nalishga hujjat topshirish imkonimiz bordi. Shu ham bir yilda bir marta. Bu albatta biz talabalar o'sha vaqtda abituriyentlar uchun juda katta cheklov bo'lardi. Hozirda esa ko'plab, demak, yo'nalish ochilganimiz uchun bu abituriyentlar uchun o'zining kuchini sinab ko'rish va boshqa yo'nalishlarda o'zini, demak, bilim saviyasini, demak, yanada oshirishga katta imkoniyatlar yaratdi deb o'ylayman. Biz bilamizki, puxta tayyorgarlik ko'rgan va bilimli yoshlargina har qanday sinovlardan o'ta oladi va talaba bo'ladi. Davlat test markazi tomonidan taklif etilayotgan yangilik, ya'ni abituriyentlar 5 ta emas, balki cheklanmagan miqdorda ta'lim yo'nalishlarini tanlashlari ham bu yoshlar uchun yana bir imkoniyatdir. Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritilgan. Agar shu takliflar inobatga olingan taqdirda cheklanmagan miqdorda abituriyentlar ta'lim yo'nalishlarini tanlash huquqiga ega bo'ladi. Agar cheklanmagan miqdorda ta'lim yo'nalishlarini tanlash imkoniyati berilgan taqdirda ham o'sha fanlar majmuasi ketma-ketligi bir xil bo'lgan ta'lim yo'nalishlarinigina tanlash imkoniyati beriladi abituriyentlarga. Ko'pchilikni joriy yilda tashkil etiladigan qabul jarayonlari hamda test sinovlarida tushadigan savollar ham qiziqtirmoqda. Bu borada qanday yangiliklar bor? Asosan test savollari o'sha abituriyentlarning fundamental bilimlarini aniqlash maqsadida berilib, unga majburiy fanlarga 2.1 ball, ta'limga yo'naltirilgan fanlarga esa 3.1 ball beriladi. Majburiy fanda O'zbekiston tarixi, ona tili, matematika fanlari bor. Ularga har biriga 15 tadan jami 45 ta savol beriladi. Ta'limga yo'naltirilgan fanlar esa ular 2 tani tashkil qilib, ularga 3.1 ball beriladi. Jami umumiy 105 ta test sinovlarida savollari mavjud bo'ladi. Yana bir yangilik, endilikda maktablardagi bitiruv imtihonlari natijalari ham oliy ta'lim muassasalariga kirishda hisobga olinar ekan. Bu qanday tartibda amalga oshiriladi? Maktabda ta'lim olayotgan o'quvchilarning 6 yillik bahosini oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda ham inobatga olish vazifasi berilgan. Ushbu formulasi ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasi vazirlik va idoralar bilan kelishilgan holda loyihasi ishlab chiqildi. Bugungi kunda ushbu qaror loyihasi xalq muhokamasiga qo'yilgan. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi o'zgarishlar o'g'il-qizlar uchun qulaylik yaratib, ularni yanada ilmli bo'lishiga xizmat qiladi. Surayyo Otayeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.